O'z davrini legendasi bo'lgan Nexia 1 mashinasi. Eshik legirovka qilish uchun olib kelishibdi akamiz. Eshiklarni bir qator legirovka qilib, egalariga chiroyli topshiramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Lider Avto Kuzov hamisha xizmatlaringda. Lider Avto Kuzov kuzatishda davom etinglar. Bunaqangi qorayib ketadi. Shuni hisobiga eshik ochilib bekilishi og'irlashadi va Nexia'mizni zamoklarini ham yuvib oldik. Mana bitta yog'lab joyiga qo'yib legirovkasini qilsak bo'ldi. Xudo xohlasa obzorni qilib ko'rsatamiz. Nexia'mizni ham ishini yakunlab oldik. Xudo xohlasa ochilib yopilishlari. Nima deyapti akalar? Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. Lider Avto Kuzov kuzatishda davom etinglar. Bu orqa eshigimiz. Mana